Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli mijozlar, hurmatli Real Estate Murodni kuzatib borayotganlar. Bugun sizlarga reklama qilib bermoqchi bo'lgan JKMZ Royal Plaza bo'ladi. Bu premium klassdagi novostroyka. Hozir men sizlarga bitta maketidan boshlab bitta tushuntirib o'taman. Bu yerda birinchi qavatimiz hammasi do'konli bo'yapti. Keyin ikkinchi qavatimiz bo'lsa ofislar uchun mo'ljallangan. Uchinchi qavatimizda bu yerdan hozir men ko'rsatib o'taman. Ko'rayotganingizdek mana maketda balkonlari bor. Bu uchinchi qavatimizda bu jitillar uchun dam olish zonasi bo'ldi bitta. Ya'ni o'zini terrassalari bo'ladi, u yerda barbekyu zonalari bo'ladi 3-chi qavatimizda. Hozir mana shu yerda men rasmlarini prikripib chiqib qo'yaman. 3-chi qavat qanaqa bo'lishini keyin yana 3-chi qavatni o'zidan ko'rsataman chiqib. Balandligi 3-chi qavatimizdan 4,5 metr bo'ladi. U yerda sport plashatkasi bo'ladi. Keyin bigavay daroshkalar bo'ladi, barbekyu zonalari bo'ladi. Keyin 4-chi qavatdan boshlab kvartiralarimizni boshlanadi. Kvartiralarimizning kvadrati 38, 48, 53, 95 va 77 kvadratli kvartiralarimiz bo'ladi. Bu novostroykamizning qulay tarafi olgan odamga 1-chi qavatda do'konli bo'ladi. Bemalol kirib do'konlardan foydalansa bo'ladi. Keyin 1-chi qavatimizni podezi, ya'ni lobbisi mana mana shu yerda hozir rasmini prikripit qilaman. 110 kvadrat bo'ladi. Juda katta bo'ladi. U oddiy podezlardan juda katta. Mana shu yerda mana hozir rasmini prikripit qilib o'taman. Keyin bu u lobbimizda konserj bo'ladi. Har doim 24 soat, 24/7 xohlagan paytingizda, masalan, dostavka kelsa, bemalol prinimat qilib yoki bu narsani kutib olish kerak bo'lsa, kutib oladigan odam bo'ladi. Undan tashqari room servislar bo'ladi bu novostroykamizda. Hozir men joylashgan joyini bitta sizlarga ko'rsataman. Adel prodajimizni. Keyin novostroykamizni bitta yana ko'rinishini tashqari tarafdan va 7-chi qavatdan ko'rinishini ham tushuntirib o'taman. Bu yerda mana Alayski ko'rayotganingizdek, mana shu biznes sentrning orqasi. Bu mana karmashka, mana bu yerda mostga tushib ketish. Esingizda bo'lsa, bu yerda to'yxona bo'lardi, Royal to'yxona, mana o'shani o'rnida Adel prodaj, mana sotuv bo'limi. Keyin mana bu yerda biznes sentr, undan keyin novostroyka bo'lib turibdi. Shunda karmashkaga kirishingiz bilan mana bunaqa plakat qilib qo'yishgan, ko'rasizlar. Hozir mana novostroykani ko'rsataman bitta, keyin o'sha terrassasini ko'rsataman va 7-chi qavatdan bitta videoni ko'rsatib o'taman. Karmashkaga kiraverish bu Darxondagi novostroykalar va bu yerda mana ko'rayotganingizdek, hozir bu yerda 8 qavati qurilgan, ya'ni 13 qavat bo'ladi. Keyin podvalimiz -3 parkovkaga berilgan bu. Keyin mana shunda Royal Plaza yozilgan, ko'rasizlar, animatsiyasi bu yerda sotuv bo'limimiz. 13 qavat bo'ladi. 13-chi qavatimiz penthouse bo'ladi. Balandligi 6 metrda. Hozir endi qolganlarini ham qolgan bu yerda 3-chi qavatimizda terrasani ko'rsataman va 7-chi qavatdan shaharni videoni sizlarga bitta ko'rsatib o'taman. Video novostroykamizni ko'rayotganingizdek, kommersiya zonalari ajralib turibdi. Bu uyimizni fasadi to'liq высший сорт натуральный toshdan bo'ladi, travertinli toshidan. Va mana yo'ldan ko'rinish. Bu o'sha boy 3-chi qavatda aytib o'tganimdek, mana shu jitellar uchun zona o'tdixi bo'ladi. Bu yerda patologlarimizning balandligi 4,5 metr, mana mana shu yerda. Keyin bu yerda ko'rayotganingizdek balkon bo'ladi, katta kurilka bo'ladi, mana tepasi shundoq ochuv. Keyin bu yerda mana ko'chaning ko'rinishi. Ko'rayotganingizdek rasmlarini mana shu yerga prikripit qilib o'ramiz, qanaqa bo'lishi. Bu yerda sport zal bo'ladi. Keyin barbekyu zonalari bo'ladi, bigavay daroshkalar qo'yiladi. Ya'ni faqat mana shu jiloy kompleksda yashaydiganlar uchun, foydalanish uchun. Bu tarafida mana barbekyu zonalari bo'ladi. Men har bittasini rasmlarini mana shu yerga prikripit qilib o'ramiz, qanaqa bo'lishlarini. To есть premium klassdagi novostroykalarda bo'ladigan narsalar bo'ladi bu yerda. Hozir endi 7-chi qavatdan bitta videoni ko'rsataman, keyin shu bilan videomizni tugatamiz.
Hozir biz mana 7-chi qavatidamiz. Bu Detskiy mirdan kevurish ko'rayotganingizda tepadan mana hozir tushuntirib o'taman. Kegan bu tarafimizda C2 bo'ldi, novostroykalar. Mana 7-chi qavatdan ko'rinishi. Bu mana 7-chi qavatimizning o'zi. Shu boya aytib o'tganimizdek, betonli karkasli zdaniyada bo'ldi bu. Yonimizdagi mana bu 9 etajga bizani mana 7-chi qavat bilan bir xil bo'lib turibdi, ko'rayotganingizdek. Yettinchi qavatdan ko'rinishi bu yerda. Bu mana Alayskiy tarafi, mana mana shu zdaniya biznes center orqasi shundoq Alayskiy bo'ldi. Mana mostga tushib ketish, ko'rayotganingizlar mana bu yerda most, bu karmashka, mana karmashkada to'yxona bo'lardi, esingizda bo'lsa. To'yxona hozir gostinitsa bo'ldi. Mana ya'ni yonida bu gostinitsa. Bu mana tepa tarafdan ko'rinishi. Video juda chiroyli. Bu 7-chi etaj, lekin bilasizlar, novostroykamiz 13 qavatli bo'ldi. Bu obyektni reklama qilib berdik, reklama asosida. Joyi egalaridan, Adel Prodajdan telefon nomerlarini yozib qo'yamiz. Bemalol telefon qilib, yana to'liq ma'lumotni sotuv bo'limidan bemalol olib olasizlar.